2026-yil 9-iyun sanasi Surxondaryo Denovda shu ona bola sigirlarimiz sotiladi. Narxlar mana aksiya bo'lyapti. Bir bosh 4 ta sigirni 32 million so'mdan deyapmiz. Kelishtirib xayrga o'tib beramiz. Aksiyasi bor ya. Aksiyasi yana bor. Bo'lingan bo'lsa, to'rtalasini bir joyga berib beramiz. Ana bizni kanalga obuna bo'lgan bo'lsa, 30 milliondan to'rtalasini 120 million so'mga доставка ham qilib beramiz ichida. Birinchi bolasi yosh mol, mana bolasi urg'ochi, holati ideal holatda, yuvoshlik вообще garantiya mana. Polvon, bir soat ko'rsating muxlislarga mana. Shampan bo'yapti mana, sut вообще yevro iyib turibdi. Polvon, tishlarini ochib ko'rsating, 3-4 bolasi deydigan aka-ukalarga yosh g'unojincha chiroyli elita mol mana. Qiziqqan aka-ukalarga mana tishlari вообще yevro bo'lib turibdi. Paketi. Qo'yaring polvon mana buzoq. Narxi 32 million so'm. Qiziqqan aka-ukalar 77 lik kodi bilan 120 92 00 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. G'unojinchani elitasi mana. To'rtani bir joyga olaman deganimga shu aksiya, labız labız. To'rttasi mayli bir aksiya qilib beramiz, kelishtirib. Mana bu sigirimizni holati bilan bir tanishtiramiz. Bu sigirimizda вообще bo'ylari 1.35 плюс минус, to'rtta so'zkasi ham ishlaydi mana. Holati o'ta go'zal. Bolasi urg'ochi, orqa tomondan ham bir ko'rsatamiz. Mana sigirimizni baklari o'ta yuvosh, вообще yevro. Bu sigirimiz ham 3-bolasi. Holati ideal turibdi mana. To'rtta so'zkasi ham ishlaydi. Buni ham 100 ga 100 garantiya mana. Qiziqqan aka-ukalar bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bu sigirimizda вообще a'lo darajada holati. Suyakli polvon molda mana. Baklari вообще yegan bo'lib turibdi mana. Qiziqqan aka-ukalar 77 lik kodi bilan 120 92 00 raqamlariga bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Holati bilan tanishtirib o'tamiz mana. Bemalol bosib beradigan joy uyga, yangalarga, kelinoylarga olib borib, sigirlarni berib, Kattani beshani olaman desa, har kelishamiz, kattani. Beshasi olaman deganlarga aksiyasi bor. Aksiyasi bor, kelishamiz. Xo'sh, biz. Bolasi semental bunisi. Bolasi urug'dan tushgan. Urug'dan tushgan, mana ko'rsatamiz holati bilan mana. Mana. Bolasini chiqaring polvon buni. Holati mana ideal. Polvon, bolasini bir ko'rsating. Qiziqqan aka-ukalarga mana. Bolasini urug'dan tushgan. Вообще yevro panda buzoqcha. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Sigirimizni baklari вообще elita mana. Tushunmadim. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin mana. Sigirlarimiz holati ideal mana. Izi ko'p. Sigir sut ichaman deydigan aka-ukalar shunday kelsa, xohlasi munosib, xohlasi mana bu yoqda firmamizdan olib beraveramiz. Uni qizig'i yo'q. Puliga chiqsa bo'ldi, mollarimizni aksiya qilib beraveramiz. Xohlasi munosib. Faqat narxlari bilan kelaveradi. 20 ta sigir bor. Bemalol kelib xohlaganini tanlab olishlari mumkin. Выбор ko'p alqissa, выбор. Bittani olaman deb yana qaytib ketmaydi, xohlagani kelib olib ketadi.